Assalomu alaykum. Bugungi kunda pensionerlardan kelib tushayotgan murojaatlar va so'rovlarga muvofiq pensiya jamg'armasi quyidagilarni ma'lum qiladi. Davlat pensiya ta'minoti tizimini takomillashtirish hamda fuqarolarning pensiya miqdorlarini mamlakatning iqtisodiy ko'rsatkichlari muvofiq izchil oshirib borishni ta'minlash ustuvor vazifa sifatida belgilangan. O'tgan yil davomida pensiya va nafaqalarning eng kam miqdorlari 14% ga oshirilib, minimal iste'mol xarajatlar miqdoriga yetkazildi. Minimal iste'mol xarajatlari miqdoridan yuqori pensiyalar esa 12% ga oshirildi. Nogironlik pensiya va nafaqalarining eng kam miqdorlari esa 440 ming so'mdan 698 ming so'mga, ya'ni 1.6 barobariga oshirildi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 29 yanvardagi PF 60-son farmonlariga asosan 2023 yil 1 yanvardan boshlab pensiyani hisob-kitob qilish uchun ish haqining maksimal miqdori, ya'ni eng yuqori chegarasi pensiya hisoblash bazaviy miqdorining 10 barobaridan 12 barobariga oshirildi. Ya'ni pensiyalar miqdori fuqaroning ish haqi va stajiga bog'liq bo'lib, bunda 2023 yil yanvar oyiga qadar amalda bo'lgan tartibga muvofiq pensiya hisoblashda fuqaroning o'rtacha oylik haqi pensiya hisoblash bazaviy barobarining 10 barobari 3.240 ming so'm miqdorda chegara belgilangan edi. Bunda pensiya hisoblashda 3.240 ming so'mdan yuqori ish haqi pensiya hisoblashda inobatga olinmasdi. Yangi tartib bo'yicha ushbu chegara ish haqi 3.240 ming so'mdan yuqori bo'lgan va yuqori ish haqidan soliq to'langan fuqarolarning pensiya miqdorlari qayta hisob-kitob qilindi. Bunda pensiya hisoblashda inobatga olinadigan ish haqining yuqori chegarasi 3.888 ming so'm etib belgilandi. Mazkur farmonga asosan 2022 yil dekabr oyida o'rtacha oylik shaxsiy miqdori pensiya hisoblash bazaviy miqdorining 10 barobaridan, ya'ni 3.240 ming so'mdan yuqori bo'lgan 371 ming nafar pensiya oluvchilarning pensiya miqdorlari qayta hisob-kitob qilindi va pensiya oshadigan fuqarolarga 2022 yilning dekabr oyida SMS xabarlari jo'natildi. Misol uchun 3.900 ming so'm o'rtacha oylik shaxsiy ega bo'lgan fuqaroning pensiya miqdori 2023 yil 1 yanvarga qadar 3.248 ming so'mdan hisob kitob qilingan bo'lsa, 2023 yil 1 yanvardan boshlab ushbu fuqaroning pensiya miqdori 3.888 ming so'm ish haqidan qayta hisob kitob qilinadi. Ushbu tartibning joriy etilishi yuqori ish haqi olgan va pensiya tizimiga yuqori hissa qo'shgan fuqarolarga munosib pensiyalarni tayinlash, ijtimoiy adolat tamoyillarini mustahkamlash, aholining unumli mehnat qilib ko'proq haq olishga qiziqishini oshirish, yashirin iqtisodiyotdan chiqishga mamlakatimiz iqtisodiyotini isloq qilishda va rivojlantirishda faol ishtirok etishini ta'minlashga xizmat qiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.